Qo'llar qalaysizlar, hammaga salom. Ishlarmi, o'shnimi, charchamayapsizlarmi? Bo'lishi bo'ladi. Menishi bu o'yinchi, bu bo'lish o'yinchi. Bu P1 yutadi degan 1 million tikan. 10 ming, 100 ming, 1 million. Mana bitta narsa tushuntiray sizlarga. Mana menishi o'yinchi bo'lsa ham, ba'da bo'lish o'yinchi bo'lsa, koeffitsient mana favorit yutadi degan bo'lsa ham, mana joni ketishi kam bo'ladi. Mumlar mana uni alishib qolgan paytda ba'zi hollarda mana urganda mana uni joni tez ketadi. O'shunaqa narsalar bor. Bo'lishi menishi. Mana ikkosi ham menishi o'yinchi. Mana bo'lishi o'yinchi. Mana menishi o'yinchi. Kimdir so'rayotgandi, bo'lishi menishi kim qanaqa urishadi deb. Shunaqa holatda shunaqa narsa bo'ladi, bo'ldilar. Mana hozir mana shu 200% o'zini oqlaydi. Mana urib qo'yish ehtimoli ikkinchi taymda. Birinchi taymda urib qo'yish ehtimoli yuqori. 296. Tamiz. Kutamiz. Telegramga o'tib obunani bo'linglar testida. O'sha yerga yangiliklar tashab turaman. Kim qanaqa urushadi, nima urushadi? Hammasini aytib, anaqa berib turaman. Hop. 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 Mana 100% dedik. P2 urush ikkinchi taym dedik. Mana bu birinchi taym duradi dedik. Anaqa bo'lishi bo'ladi dedik. Mana o'zini oqladi akalar. Mana shunaqa holat. Yangi o'yin chiqargan yana. Lekin 3-chi raund bor, fartaletga risk qilsa bo'ladi mana shunda. Ko'p emas, ozroq. Mana fartalet 3-chi raundga mana 500 ming tikamiz. 50 ming, 500 ming. Ana misol uchun bitta narsa o'tadi-da hammalaringda. Bu bola topib 1 million tikyapti, xolos hamma pulni vabank qilib tikib olsa bo'ladi-ku. Unaqa narsa yo'q, akalar, u vabank qilib tikish degan narsa yo'q o'z aslida. U sizni musoriga chiqarib, qarzga tiqib, ana qilib tashlaydi. Mana 1 million 500 ming tiksangiz, matta strahovkangiz qoladi. Men hozir mana buni 100% o'tadi deb tikdim-ku, faqat o'tmay qolishi ham ehtimoli yuqori bo'lib qoladi. Shuni birinchi raundda alishtirib qo'yadi. Men minus bo'lib ketaman. Ashunchalik qana vaqtda odam o'zini bu narsada prebil foydaga chiqadi. O'zini kontrol qilsa, o'shunda foydaga chiqa. Mana hozir azartim yonim bunga bitta tiksam yutaman. Keyingisiga yana mana shu ham 100% deydi, bitta tiksam shunday oqizib ketadi-da. Ashunchalik doim strahovkalarni olib, hali zaxira pullaring tursin. Zaxira pullaring turmasa, u sizlarda yomon yo'lga olib kirib ketadi bu. Avvalo o'ynamanglar, vasi kerak emas narsa o'zi. O'ynayotganlarga bir foydasi tegsin deb mana ana qilyapman xolos. Qarab turinglar, mana shu 3-chi raund fartaletda chiqaradi. Bezvayna 3-chi raund fartaletda. Riskda bu ham mana. 500 ming. 1 million tikmadim sababi ehtimol o'ta yuqori. Mana ko'rdinglarmi, 2-chi raund mana uradi, mana urmadi. Shunaqa narsalar bo'ladi, shunaqa holatlar bo'ladi. O'shunchalik azartga kirmasdan shoshilmasdan paryatka bilan urush kerak. Kutamiz fartaletni. Kutamiz. Burtaleta qilib qo'ydi. Mana ko'rdinglarmi, bitta raund alishtirib qo'ydi. Xo'p, endi nima qilsa bo'ladi? Endi zararni qoplash kerak endi. Endi zararni qanday qoplaymiz? Mana zararni qanday qoplaymiz? Endi biz
Hozir mana azartga kirganim yo'q. Bu ham o'yin boshlandi. Ikkovsi ham men shu o'yinchi bular. So'rayotgan Goro ham, bu ham men shu o'yinchi. Onayn emma gul. Mana 500 ming yoqizdi mana. FIFA penalti. FIFA penalti deyam so'rashyaptimi? Mana FIFA penalti 18. Hop. Mashina ham so'rashyaptimi ko'pchilik. Mana ikkita bir xil komanda chiqib qolsa, mana mana yutdimi? Demak, ikkinchida mana yutkizishi yuqori bo'ladi. Hozir mana buni ko'ramiz, necha nima bo'ladi. Hop. 3 minut bor ekan. O'zimizni mortaldan qo'ymasin bo'ladi. Boshlanib qolganiga kirdimda bosh qo'yinga. Hop. 22,5 bo'lish. Mana 2-chi raundda mana mana shu uradi, 100% uradi. Mana 1,5 million tikamiz. Zararni qoplaydi, foydaga kiradi. 50 ming, 500 ming. Nimaga 2-chi raundda degan fikrlaringiz? Hozir men sizlarga tushuntiraman. Mana Goro yutdi mana. 23 sekund turishdi. 22 bo'lish chiqdi mana. Bunaqasiga bo'lish chiqdi, bu yutdi. Yana mana shunaqasiga bo'ladi, keyin bunaqasiga bo'lib ketadi. Menchi bo'lib ketadi bu o'yin. Ikkinchi raund fataleta yo'q, bo'lmaydi ikkinchi raund. Uchinchi raund fataleta. Ikkinchi raundga qarab turib tahlil qilamiz hozir. Ale. Hadi ana qilavermang, demo shotni tikib olgan tasat. Ey mana akalar mana tas. Mana chiqadi dedimmi mana. Uy deb turib tikish u osmondan kelgan pulda menga ham to'ldirib bersa mana mana shunda. Ey akalar mana 100% deb duximni ko'pgina qilib pulni ham ko'pgina tikaveraman. Ona tikalmayman. Mana shunaqa ozginadan tikaman. Xo'p. 1,5 millionni qoplaymiz. 500 ming yedik. Hatto asti 20 ming kam 1 million foyda qiladi, undan 500 ming chiqib ketdi. Hatto 1,5 million tikamiz, bugunga yetadi. Vashi chotki bo'ladi. Mana akalar. Ko'rdilaringmi? Hozir men azartga kirman, unga 100% deb turib hamma pulimni tikkanimda mana ga uje tikib yutalmasdim, uni oqizib ketardi, yuraverardim azart. Mana do'stlar. Kartaleta bilan chiqardi. Kanalga obuna bo'linglar, bittadan like bosinglar. Telegramda sizlarni kutyapmiz, kiringlar. Aktiv bo'linglar. Telegramda hamma tashab turinglar. Bosamiz akalar.